O'chir. Ay, men qilmadim-ku, ya. Kuchukchani emas, bashara. Men qilmadim-ku. Bosh kiyimini kir qilasa. O'z ko'ynagingiz qarang, kir bo'lib ketibdi. Nima qildingiz? Nima qildingiz? Duraman. Nima uryapsiz? Adamga aytib beraman hozir, adamga. Ikki qurtlarga uraman. Adam kuchi ko'p, uralib. Nima deyapsiz? Olib keling. Shaboq. O, kuchingiz ko'p ekan. Voy, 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 yomon urding. Voy, yuzi shaqillab ketdi. Yuzi shaqillab ketdi, unaqa urmagin. Uraman mana shunaqa. Urmagin. Uraman. Nimaga meni uraverasiz siz, ha? Uraman, nima deyapsan? Ko'zi ko'r. Sochingizni qarang, uncha chiroyli. Nima seni soching yo'q, kir bosh. Kechasi sochingizni avvalaman man. Xohlaganingizda. Sochi. Sochingizni avvalaman. Opajonda. Opajon deyapman-ku. Opa demasdan. Ani qilib qo'ydi-da. Ay, meni ham sochimni shunaqa qilib qo'ysinlar. Sen soching katta bo'lib chiqsan. Meni ham sochimni shunaqa qilib qo'ysinlar. Qara, Shahlo meni uryapti. Kalting yedi Shahlo, Uramiz qani Shahloni. Ovqat yeb olaylik, kuchimiz ko'paysin. Uramiz keyin. Menga ham pechenye bering. Uncha chiroyli bo'lib qoldi sochingiz. Ber. Bering uradi. Bergin deb bilagi ham. Men senim emas, men senim. O'cha. Kimni singlisi u? Akanimi? Kim? Hmm? Hmm? Akasi. Qara, Shahlo, siz maktabga ketganingizda va Shahlo urib uradi. Kalta yedi Shahlo. Olib kelma, olib kelma. Nega? Sochini qaranglar, cho'tki. Cho'tki.